assalomu alaykum azizlar qaynona TV ga xush keldingiz bugun sizlar bilan o'zbekistonda mashhur bo'lgan ugalok tabakasini birga tayyorlaymiz buning uchun bizga 4 ta yarim kilolik tovuq kerak bo'ladi tovuqlarni qanotlarini uch qismlarini ajratib olamiz va to'shni orasidan ochamiz ochib olib yaxshilab velka yordamida ichidagi ichini tozalab olamiz yaxshilab mana ko'rganingizda velkada yaxshi tozalanadi qop ketmaydi hech qanaqa joylari va yuvib olamiz mana oppoq bo'lib top toza bo'ldi shu tariqa hammasini ichini tozalab chiqamiz Men yarim kilolik tovuq ishlatdim har xil tovuq ishlat. har xil tovuq ishlatishimiz mumkin tovuqlarim 2 kilo 2 kilo tovuqqa 1 litr qaynagan suv solaman tovuqni kilosiga qarab suvni ko'paytirib boramiz 3 kilo tovuq pishirsak 1,5 yarim litr suv solamiz buni esimizdan chiqarmasligimiz kerak sariyog'ni miqdori ham shunga qarab ko'payadi Ki 2 kilo tovuqqa 130 yuz o'ttiz gramm soldim tovuqni kilosi ko'payganiga qarab sariyog'ni ham ko'paytiramiz mana hammasi tozalandi yog'ni oddiy o'simlik yog'i solib tovuqni qizdirib qo'ydim 200 yuz tovuqlarni olib ichki qismiga tuz sepamiz yaxshilab hamma tomoniga tuzni bir xil qilib sepib olishimiz kerak va uyda tayyorlangan saryog' ishlatmaymiz esimizdan chiqma terisini ustiga qatiq yoki smetana surib chiqamiz manda qatiq mana yaxshilab hamma tomoniga suramiz bu qip qizil bo'lib qovurilishiga yordam beradi o'zgacha bo'lib qovuriladi qattiq surganimizda yoki smetana suramiz yog'miz qizib turibdi issiq yoqqa solamiz birinchi teris tomonidan solib qovurib olamiz velkada <laughs> bosib bosib qo'yamiz tegmagan joylarni baland olovda qovurishimiz kerak qip qizil bo'lib chiroyli rangga kirgunigacha va bu tomonini ham tekshirib turib ag'darib yani, bu tomonni ham xuddi shunaqa qilib qovurib olamiz tovuqlarimiz katta kichikligiga qarab suv miqdori kamayadi ko'payadi sariyog'i ham xuddi shunaqa va man bu tovuqlar qirq minutda pishadi bir litr suvda 2 kilo tovuq 1 litr suvda bir yuz o'ttiz gramm sariyog'da yani, kattaroq tovuqlar qirq besh minutdan 50 minutgacha pishadi mana yani, xuddi shunaqa qilib qovurib olamiz va tovuqlarni qovurib bo'lganimizdan keyin kattaroq qozonga suv solishimiz kerak chunki qaynab ko'piradi baland olovda qaynaydi o'shanda saryog' ko'pirishi mumkin mana bir litr suv solib olaman qozonga qaynagan suv va koreyskiй tuz solamiz koreyskiy tuz обязательно har doim solishimiz kerak oddiy tuz solamiz va sariyog'larni solamiz bir yuz o'n gramm sariyog' va yana yigirma gramm saryog' bir yuz o'ttiz gramm shunda va tovug'imizni qovurib olgan yog'imizni ham sovoramiz bularni yaxshilab qaynatib olamiz qaynab chiqdi saryog'lari eriyapti tovuqlarni birin ketin joylashtiramiz mana tovuqlarimizni to'sh tomonini botirib qo'yishimiz kerak birinchi qaynashga mana botirdik qopqog'ini yopib qo'yamiz balon olovda qaynaydi o'rtadan tepa bo'ladi yigirma minutdan keyin ochib ag'darib olamiz yana sous tayyorlaymiz sous uchun tomat anaqa pomidor sok ishlatdim man pomidor sokimiz bo'lmasa ikki osh qoshiq tomatni to'rt yuz gramm suvga eritib olsak bo'ladi va ko'katlar to'g'raymiz chesnok to'g'raymiz tuz murch qo'shib aralashtiramiz Ana bu sous tuz murch solamiz ko'katlarini chesnoklarni solib aralashtirib qo'yamiz mazasi bir biriga ki kirib chiroyli bo'lib turadi va qozonimizni ochib tovuqlarimizni ag'darib olamiz sachokka botmagan tomonlarni bu sachokda qaynayapti sachokli mana aylantirib chiqamiz va aylantirib bo'lganimizdan keyin yana yigirma minutga qozonimizni qapqog'ini yopib qo'yamiz esimizdan chiqmaslik kerak baland olovda qaynashi kerak har doim kopiklar chiqishi kerak mana tayyor bo'ldi dasturxonga sous bilan sous va sachogi bilan tortdim har doim shunaqa tortiladi sаchoka botirib mazza qilib yeyish uchun уголок tabaka xuddi shu usulda tayyorlanadi tayyorlab ko'ring hammaga yoqimli ishtaha sog' va omon bo'ling